Navbatdagi misol daraja xossalari A guruh 2-1. Demak, misolimizda minus darajalar bor ekan va 0-chi darajali ifoda ham bor ekan. Hisoblashlarni boshlaymiz. 2 ko'paytirilgan 4 ni minus 2-chisi 1 taqsim 4 ni kvadrati bo'ladi. 2 taqsim 3 ni minus 3-chisi 3 taqsim 2 ning kubi bo'ladi. Har qanday 0 dan farqli sonning 0-chi darajasi 1 bo'ladi. Demak, ya'ni 0 bo'lmasa bo'ldi. 0 dan boshqa xohlagan son 0 darajasi 1 bo'ladi. 1 taqsim 4 ning kvadrati 1 taqsim 16 bo'ladi. 3 taqsim 2 ning kubi 27 taqsim 8 bo'ladi. Minus 1 ni keling 8 taqsim 8 qilib ketamiz, chunki makhrajlari 8 ga keladi, chunki mana bu 2 bilan bu qisqarib, bu yerda 8 qoladi. Demak, umumiy makhraj barchasi uchun 8, 1 plus 27 minus 8, ya'ni 20 taqsim 8 bo'libdi. 4 ga qisqartirsak 5 taqsim 2 degan javob chiqyapti. 5 taqsim 2, 2 yarim bo'ladi. Demak, C javobi.